Xudosa men 2024-yilga yangilik bilan kiraylik deb mana tosh sepish jarayoni ketyapti bu yerda. Samarqand bo'yicha hali bu narsa to'g'ri Samarqand bo'yicha yo'q. O'shanmas, boshqa emas. Xohlagancha derazalar zirillab ketyapti urganda. Traventinning birinchi sloy sepilish jarayoni. 3 santimetrlik yopishtirilgan. Agar zatirga qilingan devorga traventinni olayotgan bo'lsa $8-9. O'sha 10 kvadrati 90 ming so'm. 90 ming so'm nimalar ichida uni? Uchligi. Toshi, tramentini, ustidan yana sepilgan laki, mixi, zontigi hamma narsasi ichida. Xohlagancha yuvish ham mumkin, bu zak chiqarmaydi. Issiqqa sovuqqa chidamli, issiq sovug'ini polni Termopanel. Biz aytayotgan narsa mana shu narsa. Mana shu narsa. Lekin buni ham mahkam narsa bu. Sizlarga o'chag'iga shogirdga tushmoqchi bo'layotgan bo'lsa, bemalol kelishingiz mumkin. Chiqarib, gipki kaminga ham, bunga ham ikkalasini birdan olib ketishingiz mumkin. Endi Tojikistondan shogird kelgan, Tojikistondan mana shu ikkalasini ham o'rganishga hozir ученик из Таджикистана. Салам алейкум. Из Панджикин, да? Да, с города Панджикин, с Таджикистана, то есть. Я по интернету увидел, хороший человек, то есть у него все нормально, я поэтому пришел сюда и все научился, у него все нормально уже, у меня 3-й день, я все научился, то есть вот термопанель есть, там гибкий камень, то, что он делает, и научил меня, спасибо ему, пусть будет это, у него все нормально. Спасибо тебе тоже. И вам вот Kurjun тоже. Assalomu alaykum, hurmatli yurtdoshlar. Hammangiz yaxshimisizlar? Sog' salomat yuribsizlarmi? Musofirdagi akalar, hamma yaxshimi? Mana nasib bo'lsa, Xudo xolasa 2024-yilga yangilik bilan kirdik. Xudo xolasa yangilik bilan. Mana shuni qaraganda nima traventinga o'xshayaptimi shu? Hamma traventinga o'xshatyapti, to'g'rimi? Lekin bu akalar, bu traventin emas. Bu termopanel. Termopanel traventin fasondagisi termopanelda. Bu narsa hozir asosiy qo'shni respublikalarda, keyin Toshkentda, Xorazmda, shu viloyatlarda juda trendga chiqib moda bo'lyapti. Shunga hozir Samarqandga olib keldik, birinchi bo'lib mana Samarqandga kirib keldi. Paskan shuncha yildan beri mana bekam bilan shug'ullanib yurdik. Xudo xolasa endi bir yangilik qilaylik deb mana shu termopanelni olib keldik traventin fasonda. Bu qanday? Afzallik tomonlari buni uyda issiq sovuqni 100% ushlab turadi. Misol uchun pechkaga ham, tokka ham hamma narsaga ekonom qilib bera oladi bu issiq sovuqqa. Umuman zax chiqardi yo sho'r chiqardi, unaqa narsa bo'lmaydi bunda. 100% ya trishina berdi devor yo boshqa narsa bo'ldi degan narsa bo'lmaydi. Bu prosta hozir mana bu rang traventin toshning rangi bu o'zi. Xohlasangiz buni xohlagan rangda qilishimiz mumkin. Bez razniца. Traventinni qanaqa rang yoqiydigan bo'lsa, shu rangda qilib beraman. Muammo bo'lmaydi. Atkozlarni ham любой hech qanaqa muammo bo'lmaydi. Любой sizlar xohlagan rangda karnizlarga yurgizilgan bunaqasiga. Ammo chetda kolonnalar. Любой fasonda atkozlarga, atkozlar chetiga ham, tepaga karnizlarga ham любой fasonda chiqarib beraman. Hech qanaqa muammosi bo'lmaydi. Endi buni qarangizlar. Bu narxiga keladigan bo'lsak buni narxiga keladigan bo'lsa traventin fasondagi termopanel narxiga keladigan bo'lsa, bu hozir bo'yiga 3 santimetrlik qilingan. Qalinligi 3 santimetrlik. Buni narxi mana shunday o'lchanadi mana shu yer. Misol uchun gulxoy o'lchanadi. 90 kvadratmi? 90 kvadratga 100 kvadrat deylik. Buni narxi 90 ming so'm 1 kvadrati, 90 ming so'm. Uni ichiga nimalar kiradi? Mana pinoplast 3 santimetrlik. Uni ustidan sepiladigan toshi, yana tosh sepishdan oldin zontiklar uriladi. Zontigi, agar samarez bir xil ishli uylarga samarez bilan qilish kerak. Samarez sarmatlar qo'shib beriladi. Uni ustidan uriladigan tosh, uni ustidan uriladigan traventin, laki ham qo'shib beriladi. Shu 90 ming so'mning ichida. 90 ming so'm ichida значит, pinoplast bo'lyapti. Zontiklari, samarezi и traventini, toshi, laki hamma narsasi ichida. Uyda egasi beradigan pul, beradigan narsasi buni tagiga ketayotgan kleyni olib beradi. Xohlasa pino kleyni olib ishlattirsa, xohlasa kafilni kleyni. Bez razniца. Faqat shuni olib beray, usta pulni beradi bo'ldi. Bu yerda keyin mana bunaqa kafillar. Agar kimdir xohlasa kafil qildirsa, xohlasa gipki kamin sokullardi. U narsalar o'sha отдельный. Mana bu sokullar отдельный hisobda bo'ladi. Agar lekin usta bilan o'zlari kelishadi, usta birdan bitta qo'ldan chiqarib 0 qilib tugatib berib keladi. Misol uchun kafil uchun отдельный usta, bu uchun отдельный usta shart emas bunga. Bemalol buni yuvib olsa ham, boshqa qilib olsa ham bo'ladi. Hech qanaqa zarari, ziyoni yo'q. Bu narsa mana juda qattiq narsa hammasi.
Bu ko'plar tushunishi mumkin, pinoplast juda yumshoq narsa unaqa deb. Bu unaqa emas. Ustida mana bu tosh sepilgandan keyin bo'ldi. Bu juda mahkam narsaga aylanadi. Juda mahkam narsaga aylanadi. Bironta trishini berish va boshqa narsa bo'lmaydi bunda. Hozirdan yo'qsa bir yuvib ham ko'rsataylik o'tkazib buni. Boshqa yuvish jarayonlarini bir ko'rsatib o'taylik. Bu yerda gipki kamin bor, narigi tomon gipki kamin qilingan. Hozir xudo xolasa u tomonni ham gipki kaminni bir yuvib ko'rsatamiz. Men to'g'risi hali ko'zdan beri yuvilgan yo'q bu yer. Hozir yuvilmagan holatini ko'rasiz, keyin yuvilgandagi holatini ko'rasiz. Mana yuvilmagan holat chang bo'lib turibdi. Mana shu turishda. Ko'zdan beri yuvilgan yo'q, to'g'risi vaqt bo'lmadi bu narsalarga. Endi xudo xolasa hozir bitta yuvamiz, bu tomonni ham, bu tomonni ham. Mana shu to'g'risi o'tgan yili qilingan edi. O'tgan o'sha erta bahor issiqni ham ko'rdim mana shu narsa. Sovuqni ham ko'rdim. Misol uchun qiling, birinchi pastdan nima boshlamoqchi bo'lsam, men o'zimning uyimdan boshlayman-da. Shtobi qanday bu menga yoqadimi? Xalqqa tavsiya qilsak bo'ladimi, yo'qmi? Bu narsa mana Xudoga shukr konkret chiqqan edi. Yuzdan ham ziyod uyda qildik, o'zimiz respublika bo'yicha. Xudoga shukr hammasi chotka ideal turibdi. Mana endi terma panelni ham o'zimning uyimda sinadim, birinchi bo'lib. Birovga tavsiya qilishdan oldin o'zimning uyimga sinab, o'zimning uyimga qildim. Xudoga shukr juda yoqdi men o'zimga. Men o'zimga yoqmaganda men xalqqa tavsiya qilmasdim bu narsani. Juda chiroyli, juda ajoyib, juda sifatli, juda yaxshi narsa ekan, o'zim qildim men. Shuning uchun xalqqa tavsiya qilyapman. Garantiya ishga. Mana terma panelga ham, gipki kaminga ham. Gipki kamin mana hech qanaqa o'zgarishsiz va boshqasi turibdi. Issiqni ham ko'rdi, sovuqni ham ko'rdi. Hozir endi ikkalasini ham bir yuvib ko'rsatamiz o'tkazib. Mumkin buni loy bo'ladimi, chang bo'ladimi, boshqa bo'ladimi? Xohlagancha yuvish ham mumkin. Bu zak chiqarmaydi. Issiqqa, sovuqqa chidamli, uyda issiq sovug'ini polni ushlab turadigan bu terma panelimiz bo'ladi. Hammaga tavsiya qilamiz mana. G'ishli uylarga, blok, farqi yo'q. Faqat paxtadan tashqari hamma devorga bo'ladi. Bemalol zakaz qilishingiz mumkin. Mana sokullar kafil bo'lgan, sokullar kafil mana. Bemalol paxtaga nomerlarga aloqaga chiqib zakaz qilishingiz mumkin. Sirojin aka bu ajoyib ekan-a? Ajoyib. Akalar bu yangilik bu. Toshlari, traventinlari, pinoplast uchligi zontlargacha qo'shib beriladi mana. Qo'yil, akalar, zontik, mix, pinoplast emas, hamma traventin toshlarigacha mana shunday holat kelgunicha akamiz qilib beradi. Ustalar bilan ta'minlaydi akalar. Kvadrat soatiga 90 ming so'm. Usta akalarimiz bilan kelishamiz. Usta puli adilmi? Usta pulini beradi, tagida klipni olib beradi, bo'ldi. Qolgan hamma narsa o'zimizdan. Shoshilamiz akalar. Moshinga ham qilib yuboramiz, moshinga. Moshinga ham qiling aka. Malades. Akalar, bu tomonda gipka kamin. Bilasizlar, birinchi o'p gipka kamin qilgan usta akamiz, Mansuriddin akamiz. Gipka kamin mana. Sovuqni ko'rgan, anchani yuvilgan yo'q edi mana. Bu Sirojin aka qancha yuvsa shuncha ochiladigan narsa ekanda aka. Gipka kaminga ham polni zakaz olamiz, traventinga ham bemalol aloqaga chiqaveringlar. Akalar, rangdan xohlagan suvga taqib beramiz. Akalar, gipka kamin bo'yicha ham akamizga bemalol murojaat qilamiz. Gipka kamin bu, demak, terma panel chiqdi, gipka kamin chiqmaydimi degan akalarimiz uchun akalar polnisda gipka kamin ham, akalar terma panel ham chiqaveradi. Sokinlarigacha akalar gipka kamin mana. Yo'lgan sarvashiladi. Akalar vaqtcha ajoyib ekan. Yo'q kim akalar mana shunaqa niyat qilgan bo'lsa, akalar shu bir bosamiz. Xudo xolasa sizni ham xonadonlaringiz mana shunday chiroyli ajoyib holatga keladi. Suvni seping aka. Suvni seping oydoragilar. Bemalol yuvorib qo'yinglar. Akalar mana yuvilgan joy, to'g'ri aytadigan bo'lsak. Eng birinchi qilingan ish bu. Eng birinchisi Sirojin aka bu. Akalar hali diq o'tgani yo'q. Diq o'tmasin ham, hech qayerga bir katilgani yo'q. Mana yuvilgan holat va yuvilmagan holat. Suv tekkan va tegmagan joylariga to'g'ri beraylik. Suv tekkan joylari yanada yarqirab, chiroyli bo'ldi. Sababi changi ketdi akalar. Bunda rang uchish yoki bo'lmasa, demak, issiqqa rang uchib ketdi, bo'ldi endi, suvga yumshab ketdi degan gap yo'q. Sinaz baqot bo'lsa ketaveradi. Gipka kamin 60 ming so'mlik, 80 ming so'mlik bor. Terma panel 90 ming so'mdan. Demak, gipka bunimiz ham boshlanish narxi 90 ming so'm. Uchligi, santimetr ko'tarilgan sari narx ko'tariladi. Mana bu 60 minglik variant, 80 minglik variant ham bor. Однотонный eron g'ish deysizlarmi nima?
bemalol olib qo'yish. Bunga keladigan bo'lsak, misol uchun oddiy tramentni qildiraman desangiz, tramentni ham 8, 9, 10 dollar, 12 dollargacha. Bu lekin bunga shvoq shart emas. Pinoblok ustidan prema terasiz, g'isht ustidan prema, loy suvoq ustidan prema, pinoblok, gazoblok ustidan prema teriladi. Hech qanaqa shvoq boshqa narsa shart emas. 90 ml kvadrati mana shunday holatgacha bitishi, 3 santimetrlikda mana shunday holatgacha bitishi faqat usta pulini uyda egasi beradi, tagida klesini. Bo'ldi. Endi sexga ham bir borib, sexdan ham bir video qilaylik, shogirdlarimga, shogirdlarga ko'rsatamiz. Biz aytayotgan narsa mana shu narsa. Mana shu narsa. Bu 3 santimetrligi. Mana shu 3 santimetrlik, lekin buni ham mahkamligi, mahkam narsa bu. Unaqa yumshoq narsa emas bu. Bir-biriga kiyishini e'tibor qilingizlar, qarang. Mana shunday kiyishadi, kiyishganda. Bo'ldi, mana shunday o'zi sipsan oriqchasi qoladi. Yonboshdan ko'rsatmang, kiyishini qarang. 1,5 santimetr buni ustiga minadi. Mingandan keyin tepadan suv tushadimi, qor tushadimi, boshqa bo'ladimi? Umuman ichkariga suvni yo qorni yo muzni o'tkazmaydi. Mana shu turishda вообще zazor boshqa narsa qolmaydi. Uyda normal temperaturada issiqlik saqlab turadi. Mana shu turishda. Bu 3 santimetrligi. 3 santimetr buni ustidan bu aytganimdek tosh sepiladi. Birinchi o'rinda zontik urilib kley bilan qotiriladi. Tosh sepiladi, tramit sepiladi, bak sepiladi. Shu bilan keyin bu mahkamlashadi. Ana shu narsalar men qo'shib beraman. Kleydan usta bo'lgan tashqari. Yana bu yerda mana bunday любой fasonda mana shunaqa karnizlar, misol tumbalar, burchaklar, arkalar farqi yo'q. Любой narsani kesib tayyorlab beraman. Bu ana men bu narsalarni bir joydan olib kelmayman. Men o'zim ishlab chiqaraman, o'zim kesaman bu. Hamma narsa mana shunday. Hammasi, короче, birinchi qo'l mendan olasizlar bu. Misol через birovdan olib kelib turib, unaqa sotilmaydi. Ha, любой fason. Endi bu yerda karnizlar unga zakaz tushgan, shuni karnizni chiqarayotgan. Shundan qilyapman. Endi bu yerda qarang. Yana bitta narsa aytgan bu umuman ko'plar tushunishi mumkin, pinoplast va xolodilniklar, televizorlar orqasiga qo'yilgan pinoplast. Bu unaqa emas. Buni plotnisi yuradi, meni o'zimdagi 18 lik 20 liklar bu. Misol 15 likga 10 lik unaqa narsa qilmayman. Buni mahkamligi juda mahkam narsa bu. Bunday pushqana boyagi pukkakdan emas bu. Hamma shunaqa tushunadi, pinoplast deganda. Mana shu apparatda kesib beraman o'tkirga. Qanday zakaz qo'ygan bo'lsa, mana shu apparatda kesib tayyorlab beraman. Men misol uchun birovdan olib kelib turib sotmayman bu narsani. Mana shu zakaz olaman, qanaqa zakaz qo'yadi. Misol bu tramentda mana bu narsa menda 30 dagi misol. Mana shu 2 metrga 30. 2 metr unaqasiga 30 chiqadi. Bir balandroq o'ylab olayotgan bo'lsa, bunaqasi 40 bo'lishi mumkin. 50, 60. O'zi katta domlarga bo'lsa ham bemalol zakazlar olaveramiz. Endi katta domlarga endi bu 50 roq bo'ladi. Katta bo'lib chiqadi. Bemalol misol domlarga bo'layotgan bo'lsa, bu katta hech farqi yo'q. Firma bor, firmaga pul ko'chirib katta domlar bilan ishlayveramiz. Hech qanaqa muammosi bo'lmaydi. Mana shu yerdan zakaz olinadi, kompyuterga o'zi kiritiladi hammasi, qanaqa zakaz bo'lishi kerakli? Kiritiladi, mana bu narsa o'zi spiral bilan mana shunday qilib, mana shunday katta blokni kesib beradi. Polностью. Bemalol zakaz qilishlaringiz mumkin. Hech qanaqa muammo bo'lmaydi, vaqtida chiqarib tayyorlab beramiz. Qanaqa zakaz bo'lgan bo'lsa. Yana nima demoqchiman? Yana shu gap. Agar bu narsalarga bo'yicha shogirdlikka tushmoqchi bo'layotgan bo'lsa, bemalol kelishlaringiz mumkin. Bu narsalarni ham hammasini bundan o'rgatib, chiroyli chiqarib, gipli kaminga ham, bunga ham ikkalasini birdan o'rganib ketishlaringiz mumkin. Hozir endi Tojikistondan shogird kelgan, Tojikistondan mana shu ikkalasini ham o'rganishga. Да, вот уже ученик из Таджикистана. Салам алейкум. Из Панджикин, да? Да, города Панджикин, с Таджикистана, то есть. Вот я по интернету видел, хороший человек, то есть у него все нормально, я поэтому пришел сюда и все научился, у него все нормально уже, у меня 3-й день, я все научился, то есть вот термопанель есть, там гибкий камень, то, что он делает, и научил меня, спасибо ему, пусть будет это, у него все нормально. Спасибо тебе тоже. И вам, вот, Курджун, тоже спасибо. Всем привет, да? И всем привет, да. Ну, диктуй номер, если что, да, если что, кто-то увидит, номер диктуй, может, Таджикистан тоже меня много звонит, клиент. Номер есть, можете, если заказ есть, тоже я могу сделать то, что научил от него. У меня номер 93 896 0707. Меня зовут Данис.
Все, спасибо тебе тоже, Anis. Ну вот, agar bemalol telefon qilishlaringiz mumkin Tojikistonning akalar, agar Tojikiston tamom Panjshirkentdan, Anis ukamiz Panjshirkentdan bemalol telefon qilishlaringiz mumkin. Aloqaga chiqib, agar Tojikistondan ham to'g'risi ko'plab telefon bo'lyapti, ya'ni agar qiziqqanlar bo'lsa, mana shu videoni ko'rayotganlar bo'lsa Tojikistondan zakaz qilish xohlasangiz bemalol aloqaga chiqishingiz mumkin. Надеемся, дальше мы будем совместно работать. Да. Ну, спасибо тебе тоже. И вам тоже спасибо. O'tkurbek, taqdir narsa hozir g'ishtcha fason to'g'risi mana shu o'tgan yil ham juda trendga chiqdi mana shu Iron g'isht fasoni. Buni hozir yangicha bir anonsini chiqardim. Yangicha bu maydacha g'ishtcha. Mana. Bu unday katta edi, bu maydaroq. 5 ga 18 razmerda g'ishtcha bu. Mana bu ham Iron g'isht rangidan, полностью. Shoflari qora. Faqat bu u razmerdan ko'ra bu maydaroq. Xohlasa, misol katta razmerda zakaz qilsin, xohlasa mayda razmerda, bez razmerda hech qanaqa almashmaydi. Hozir bu zakazimiz Navoiyga ketyapti. Bugun oqitishga xudo xolasa Navoiyning zakazi tayyor bo'ldi. Bemalol viloyatlardan biz ham boshqa viloyatlar bo'lsa ham bemalol olib qolishingiz mumkin. Qo'ldan kelgancha harakat qilib tayyorlab beramiz. Qo'ldan kelgan lazim gepikamiz seximiz bu. Bu yerda ish ketyapti hozir. Shogirdlar zakaz to'g'risi yanvardan sovuq bo'lsa ham to'g'risi zakaz chiqarib turdik. Ko'plar darvozaxonalar ishlariga qilamiz deb yo'qchilar bor ekan. Darvozaxonalarga chiqarib turibmiz. Misol kleylar ham bizda unday yuqqa chiqarilmaydi-da. Hamma narsa qo'llanadi. Hamma zakonli qilib kleylarimiz ham sifatiga umuman hamma narsa sifatiga garantiya. Stiklohovslarimiz ham juda qattiq, juda qalin stiklohovslardan bo'ladi. Bemalol apparatlarda kesiladi hammasi. Endi kuzatib kelayotganlar bo'lsa, o'zi biladi, hammasi gepikaning apparatda kesiladi o'tkazib. To'lda kesilib, yo bunday bir narsada kesilmaydi. Hammasi apparatda kesiladi. Hozir mana bu ham mana bu qolipdagi o'zi Navoiyga ketyapti, o'zi bu tayyor. Bu qolipdagini chiqarib bo'ldik. Endi mana bunisi o'zi Samarqandga. Bu sokulni variant. Katta sokulni variantda kesiladi bular. O'sha kesilgandan keyin o'sha boshqacha bet beradi полностью. Shunaqa gaplar. Agar gepikaminga, termopanelda полностью o'rganaman degan shogirdlar bo'layotgan bo'lsa, qiziqqan kishilar bo'lsa mana shu biznesga bemalol aloqaga chiqingizlar. Hamma sharoitni qilib beraman. Chiroyli o'rgatib, xudo xolasa qo'limdan kelgancha. Nima yordam kerak bo'lsa qilamiz. Bemalol aloqa qilishingiz mumkin. Hammalaringizga katta rahmat. Sog' salomat bo'lingizlar.